respublikamizda koronavirus infeksiyasi sabab o'rnatilgan karantin cheklovlari davrida tashkilotlar korxonalar faoliyatining to'xtatilishi transport qatnovlarining chegaralanishi fuqarolar harakatining cheklanishi natijasida potensial donorlar soni ham keskin kamaygan bu esa o'z navbatida tibbiy donorlik zaxiralarining kamayishiga hamda bemorlarga shoshilinch tez tibbiy yordam ko'rsatishda muammolar yuzaga kelishiga ham olib kelmoqda ana shunday muammolarni samarali bartaraf etish maqsadida mamlakatimiz bo'ylab ezgulik albatta qaytadi shiori ostida qon topshirish xayriya aksiyasi o'tkazilmoqda aytish kerakki tashkil etilgan mazkur aksiya aholi o'rtasida beg'araz donorlik tizimini rivojlantirish yoshlarda oliyjanoblik va bag'rikenglik tuyg'ularini shakllantirish maqsadida amalga oshirilmoqda respublikamizning barcha hududlarida bo'lgani kabi viloyatimizda ham qon topshirish xayriya aksiyasi davom etmoqda aksiya doirasida surxondaryo viloyati ichki ishlar organlari xodimlari ham faol ishtirok etib ko'ngilli ravishda viloyat qon quyish markaziga kelishdi va qon topshirishdi jarayon barcha sanitariya epidemiologik qoidalarga qat'iy rioya qilingan holda olib borildi bu ezgulik maqsadida shaxsiy tartib tomonidan topshirilgan hollar kelgusida bir og'ir bemor hayotini saqlab qoladi degan umiddamiz bu kabi ezgulikka xizmat qiluvchi tadbirlar insonlar o'rtasidagi o'zaro mehr oqibatni mustahkamlaydi kelajak avlodga esa namuna bo'ladi bir so'z bilan aytganda donorlik har qanday inson qilishi mumkin bo'lgan oddiy lekin oliy qahramonlikdir